Butun milliy sevgi siri. Nikohdan keyin, turmush qurgandan keyin 3-4 yil o'tib, sevgi so'nishni boshlaydi. Oldingidagi qiziqishlar, suhbatlar, ehtiroslar yo'qolishni boshlaydi. Shuni butun umrga qilish yo'li bor. Ya'ni har qanaqa munosabatlarda bu eng zo'r investitsiya shaxsiy rivojlanish hisoblanadi. Agar odam rivojlanishdan to'xtasa, u o'zini farzandlariga ham, ayoliga ham, eriga ham, do'stlariga ham, boshlig'iga ham, agar u boshliq bo'lsa, ishchilariga ham qiziq bo'lmay qoladi-da. U doimo o'sib boruvchi o'rgan odam, o'sib borishga o'rgangan odam hammaga qiziq bo'ladi. Doimo u tomonga odamlar intiladi. O'z ustida ishlash, shaxsiy rivojlanish har xil bo'lishi mumkin. Qur'on o'qish yoki yodlash, axloq, odob ustida ishlash, kitob o'qish, tanishlar orttirish, yangi qiziqishlar orttirish, sayohat qilish, nimagadir qiziqib, uni o'rganish, oxirigacha olib borish bo'lishi mumkin. Umuman olganda, hech qachon shaxsiy rivojlanishdan vaqt ayash kerak emas. Qancha durishatgan minutlaringiz vaqt o'tib, oylab ketqizilgan vaqt o'rnini bosadi.